Salom do'stlar, sizlar bilan Dalasamava. Xo'p do'stlar, oldingidek ko'proq videolar chiqara olmayapman, lekin shunday bo'lsa ham video chiqarishga harakat qilyapman. Bilasizlar, o'qish boshlandi mana. O'qish bilan bo'lib videolar ola olmayapmiz. Xo'p do'stlar, ko'rib turganingizdek bugungi videomizda mana bu yerdagi futbolchilarimizni kuchaytiramiz. Bu holatga keltirib olamiz. Shuning uchun bu videomizni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, shunday ajoyib videolarni kuzib yurmaysiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, demak kanalga obuna bo'lib qo'ying. Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiring. Keyingi videolar qanaqa bo'lishligini ham yozib qoldirsangiz juda ham yaxshi bo'lar edi. Xo'p do'stlar, demak bitta video olinmoqda. Mana bu yerda futbolchilarni sotib boramiz. Bizda hozir ko'proq fitnessga sotganimiz ma'qul. Texnikaga ham bitta sotamiz. Texnika kerak bo'ladi bizga. Bizda texnika 34 ta, fitness esa 46 ta. Xo'p do'stlar, bu yerda ajoyib hujumchini olib qo'ygan edim. Bo'yi 201 cm, kuch darajasi, STR darajasi 82 ekan, ko'rib turibsiz. Ajoyib statistikali. Albatta bu futbolchini sotib yuborgim kelmayapti-yu, lekin keyingi videolarimizda agar yana kelsa, bu futbolchini akkauntimizdagi futbolchilarni full holatga keltirib bo'lganimizdan keyin olsak ham bo'laveradi. Xo'sh. Mana futbolchilarni sotib yubordik. Mana do'stlar, sotib yubordik futbolchilarni. Demak, bu yerda futbolchilarni kuchaytirishni ham boshlasak bo'laveradi. Demak do'stlar, birinchi bo'lib texnik kuchaytirishlar beramiz. Bukayo Sakaning pas darajasi 93 bo'ldi, 94 ham bo'ldi. Ajoyib. Endi Erling Haalandning short darajasi, zarba darajasi. Yana bir texnika. Endi esa Kane'ning pas darajasiga tushmoqda. David Alabaning kontrol darajasi tushmoqda. Endi esa fitness beramiz. Lewandowskining tezligi 69 bo'ldi. Yana bir fitness beramiz. Va Bukayo Sakaning tezlanishi 89 bo'ldi. Ajoyib. Endi esa Luis Diazning tezligi esa 90 bo'lmoqda. Tezlik va tezlanishlari 90 dan bo'ldi. Yaxshi bu. Koksu. Yana Luis Diazning tezlanishi 91 bo'ldi. Bukayo Sakaga tushmoqda. Va Harry Kane'ning tezligiga tushmoqda. Yana bir Koksuga tushdi.
Luis Diaz. Fitness va texnika kuchaytirishlardan yana 5 tadan berib ko'ramiz. Keyin esa videoni yakunlasa ham bo'laveradi. Cristiano Ronaldoning tezligi 79 bo'ldi. Bukayo Sakaning tezligi esa 84 darajaga ko'tarilmoqda. Eder Militao David Alaba. Endi esa texnika kuchaytirishlar beramiz. Erling Haalandning shot darajasi 96 bo'ldi. David Alabaning kontrol darajasi 84 bo'ldi. Harry Kane'ning pas darajasi 90 bo'lmoqda. Va Robert Lewandowskining kontrol darajasi 91 bo'ldi. Va oxirgi kuchaytirgichimiz Harry Kane'ning taktika ko'rsatkichiga tushmoqda. Hop do'stlar, videoni shu joyda yakunlaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Sizlar bilan Dalasima bo'ldi. Albatta kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bundan-da ajoyib va qiziqarli kontent videolar o'tkazishimiz uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Meni qo'llab-quvvatlash uchun kommentariyaga omad so'zini yozib qoldiring. Videoga like bosing.